Assalomu alaykum. Bu video murojaatim Sardor Sulton 511 ga. 4 farzandli onasiman. Shulardan 3 farzandim tug'ma bolalikda nogironligi bor. 9 farzandim hozirgi vaqtda Rossiya davlatida davlat bergan uyda yashardik. Biz davlatimiz tomonidan 2020-yil uy berilgan bizga. Shu uyda yashardik. O'sha o'g'lim 21 yoshga kirganda ona uylanish vaqtim yaqinlashdi. Borib hech bo'lmasa uchastkaga pul ishlaylik, bir uy-joy qilayman degan maqsadda yaxshi niyatlar bilan Rossiya davlatiga ketgan ishlagani. Sentyabrda kelaman, ona 2 oygina qoldi, sog'indim oilamni. Boraman deb turgan joyda 2 oy qolganda tuhmat bilan bolam qamalib qoldi. O'zini barcha yaxshi niyat bilan yig'gan hamma pullarini o'ziga yo'lkiraga borib kelishimga, advokatiga, hammasiga o'zimni niyat qilib ona uchastka qilaman, yangi rezdan uy olib yashayman degan edi. Hammasini berdi, ishlatdi. 1 yil bo'ldi o'zi pastga bormagan, 7 yil kesishdi. Advokatimizni harakatlariga endi urushga deb majburlashyapti, har tomondan qiynashyapti. Xat maktub orqali yozishaman. Oq-qora qilib suratlarimizni jo'natish ekan, olib borar ekan. Shu suratlarimga qarab ukalarimiz nima qiladi? Sizdan murojaatim jon uka, shu bolamni yoniga borishim uchun yordam qilishingizni so'rayman. 3 ta farzandimdan ortib hech qayerda ishlolmayman, hech qayerga chiqolmayman, hech ularni tashlab bir joyga ketishni o'zi hech sharoiti bo'lmagan. Hokimiyatdan ruxsat so'rab o'sha davlat uyidan bitta xonasini, kichkina xonasini do'koncha qilib shu bilan ishlatib yuribman. O'zim Samarqandga qarayman, Navoiyda bolalarni o'qitaman. Hozir o'rtanchi man Navoiyda internet maktabida o'qiydi. Dushanba kuni ketadi, shanba kuni keladi. Bu katta to'ng'ichim uydagi hozir katta bolam operatsiya bo'lganligim tufayli hozir menga yordam sifatida hozir uyda maktabda sababli qolyapti. Bu ham maktabga o'qiydi. Iltimos sizdan Sardor, ko'ryapman qilgan yordamlaringizni.